Assalomu alaykum, ben Bobur To'rayev. Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasi bolalar kardiyoxirurgiyasi bo'limida shifokor kardiyoxirurgman. Bugungi gaplashadigan mavzuyimiz, menimcha ko'pchilik ota-onalar uchun ham eng qiziqarli, eng muhim mavzulardan biri bo'lsa kerak. Tug'ma yurak nuqsoni mavjud bolalarni qanaqa qilib davolash va qanaqa qilib parvarish qilishga bag'ishlanadi. Umuman bugungi mavzuyimizda 3 ta guruhga bo'ldik. Birinchi bo'limimiz demak, parvarishga bag'ishlanadi. Undan keyin medikamentoz, ya'ni dori vositalari yordamida davolash va undan keyin jarrohlik yo'li bilan davolash haqida gaplashamiz. Birinchisi parvarish. Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan bolalarning katta qismiga jarrohlik muolajasini talab qilmaydi. Ular faqatgina to'g'ri parvarish talab qiladi. Misol uchun bo'lmachalar va to'siq nuqsoni yoki DMPP deymiz 8 mm'dan kichkina bo'lsa, qorinchalar va to'siq nuqsoni yoki DMJP deymiz 5 mm'dan kichkina bo'lsa, bu gemodinamika, ya'ni qon aylanishini sezilarli darajada o'zgartirmaydi va shuning uchun ikkilamchi belgilar, yurakdagi ikkilamchi o'zgarishlar, ya'ni dilatatsiya, gipertrofiya yoki yurak klapan yetishmovchiliklari kabi ko'rinishlidagi ikkilamchi o'zgarishlar kelib chiqmasa, operativ davo talab qilmaydi. Lekin bu bolalar to'g'ri parvarishga muhtoj. To'g'ri parvarish qilish kerak va doimo shifokor kuzatuv ostida bo'lib turish kerak. Undan tashqari ba'zi bir nuqsonlarimiz kichik o'lchamdagi nuqsonlar o'z-o'zidan bitib ketishi ham mumkin. O'z-o'zidan yopilib ketishi ham mumkin. Agar to'g'ri parvarish amalga oshirilsa. Shuning uchun parvarish juda ham muhim. Parvarish birinchi ovqatlantirish haqida gapiramiz. Tug'ma yurak nuqsoni bor bolalar, ayniqsa og'irroq turdagi tug'ma yurak nuqsoni bor bolalar ovqatlanishdan o'zini tortadi. Shuni hisobiga jismoniy rivojlanish orqada qoladi. Ya'ni bo'yish va og'irlik yig'ishi normal sog' bolalarga nisbatan orqada qoladi. Lekin ularni biz normal bolalarga yetkazishimiz uchun ovqatlantirish to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak. Buning uchun ularni tez-tez har 2 soatda ovqatlantirib turish tavsiya etiladi. Ovqat nima u? Agar yangi tug'ilgan bola bo'lsa, chaqaloq bo'lsa, albatta ona suti. Ona suti har qanday sun'iy oziqaviy moddalardan ko'ra ustunlikka ega. Hammasidan ham ustuni ona suti hisoblanadi, chunki uni tarkibida bola normal o'sib rivojlanish uchun kerakli barcha moddalar o'z ichiga oladi ona sutilik. Bunaqa optimal tarkibdagi hali sun'iy ovqatlantirish yo'q. Lekin ko'pincha ayniqsa og'ir turdagi tug'ma yurak nuqsoni bor bolalar tug'ilsa, onaga ko'krakka berilmaydi emishga, reanimatsion davo uchun reanimatsiyaga olib kirib ketiladi va bunda ona emizmagani uchun onada sut kelishi boshidan kam bo'ladi. Yoki undan keyin ham bola tug'ruqxonadan chiqqandan keyin ham bunaqa og'ir turdagi tug'ma yurak nuqsonlari bor bolalar kuch bilan so'rishda qiynalib qolgani uchun oxirigacha so'ramaydi ona sutini. Shuning uchun ona suti kamayib ketadi. Buni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi bo'lib, ona agar emizolmasa, tug'ishi bilan emizolmasa, birinchi 12 yoki 24 soat davomida sutini sog'ishi kerak. Albatta sutini oxirigacha sog'ishi va bu sutni keyin bolaga ichirish ham mumkin. Undan keyin agar birinchi hafta davomida, tug'ruqdan keyin birinchi hafta davomida har 2-3 soatda bolani agar emizmagan taqdirda ham sutni sog'ib turish tavsiya etiladi. Birinchi haftadan keyin keyinchalik kuniga kamida 4-5 marta sut sog'ish, oxirigacha sog'ish kerak. Ana o'shanda bu sut kelishini stimulyatsiya qiladi va sut kelishini ko'paytiradi. Bolani albatta ona suti bilan boqish juda ham muhim, yana qaytarib o'taman. Albatta shunga katta e'tibor berish kerak. Bu bola parvarishining asosiy bir detallaridan biri. Undan keyin bola kattaroq bo'lganda qo'shimcha ovqatlarga sekin-sekin qo'shiladi. Masalan, 4 oylikdan boshlab sharbatlar, 6 oylikdan boshlab qo'shimcha ovqatlar qo'shish mumkin. Lekin bu pediatr shifokor bilan maslahatlashgan holatda amalga oshirilishi kerak. Va 6 oylikdan oldin chaqaloqlik davomida shu buvilarimiz har xil oq yog'larni yedirib qo'yishadi, boshqalar bular tavsiya qilinmaydi. Bular bola bu moddalarni hazm qila olmaydi, shuning uchun berish kerak emas. Undan keyin kaliy juda ham muhim hisoblanadi bunaqa bolalarda. Shuning uchun kaliyga boy bo'lgan mahsulotlar, banan, uri, apelsin sharbati, kartoshka, quritilgan mevalar, xususan turshaklar ko'p iste'mol qilish tavsiya etiladi. Katta yoshdagi bolalarda dieta juda ham muhim. O'simlik mahsulotlari, meva sabzavotlar, oqsilga boy mahsulotlar yeyish kerak, lekin hayvon yog'i va tuzdan iloji boricha kamroq iste'mol qilish tavsiya etiladi. Keyingisi
immunitet. Tug'ma yurak nuqsoni bor bolalarning eng asosiy muammolaridan biri bu tez-tez uchiruvchi nafas yo'llari infeksion kasalliklari. Bu og'riq tez-tez uchraydi, og'riq o'tadi, ko'pincha pnevmoniya ko'rinishlarida namoyon bo'ladi. Shuning uchun bu immunitetni ta'minlashimiz, bu kasallikni kelib chiqishmasligini oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda bola gigiyenasini to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak. Bola tug'ilishdan chaqaloqlikdan davridan boshlab tez-tez uni cho'miltirishimiz kerak. To'g'ri haroratdagi suvda cho'miltirib turish kerak. Undan keyin bolani kichkinaligidan qo'lini o'zi suvlab yuvishiga o'rgatishimiz kerak. Nega? Chunki har xil o'sha yuqori nafas yo'llaridagi infeksion kasallik keltirib chiqaruvchi virus va bakteriyalar har xil yuzalarda joylashgan bo'ladi. Bola ushalarni ushlab og'ziga solgan paytda yuqtirib qo'yadi. Shu yuqtirishni kamaytirishimiz uchun qo'lini tez-tez suvlab yuvishni ta'minlashimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. Undan keyin ko'p odam yig'iladigan joylardan iloji boricha qochish kerak. Bolani olib bormaslik kerak. Chunki odam ko'p bo'lsa, tabiiyki infeksiya manbai ham ko'p bo'ladi va bola infeksiyani o'ziga yuqtirib olish ehtimoli ko'payadi. Havoga mos kiyinish kerak. Juda ham qalin emas, juda ham yengil emas. Havoga mos kiyinish kerak va kiyimlari ham o'sha nafas olishga to'sqinlik qilmaydigan, ko'proq HB kiyimli kiyish tavsiya etiladi. Emlash grippga qarshi gripp mavsumi boshlanishidan oldin grippga qarshi emlashlar o'tkaziladi. Shu emlashlarni olish ham gripp bo'lishi va undan keyinchalik uni kuchayib ketib pnevmoniyaga o'tib ketish xavfini kamaytiradi. Shuning uchun grippga qarshi emlash tavsiya etiladi. Bakterial endokardit. Bu yurak ichki qavatini bakterial yallig'lanish kasalligi ko'pincha yurak tug'ma nuqsoni bor bolalarda asorat sifatida kuzatiladi. Buni bakteriya keltirib chiqargani uchun buni oldini olishimiz uchun bakteriya manbaini yo'qotib turishimiz kerak. Ya'ni organizmga bakteriya kirishini oldini olishimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Bakteriya kiradigan yo'llari asosan tishchi zararlanishi, karieslari va bodomchi bezining zararlanishi. Shuning uchun bu zararlanishlarni vaqtida tuzatib turishimiz kerak. Shuning uchun muntazam tarzda tish shifokori va lor shifokori nazoratida bo'lish tavsiya etiladi. Keyingisi sport bilan shug'ullanish. Ko'pchilik onalarimiz aytadi, "Bolam o'rtoqlar bilan yugurib ketib qoladi, men uni urib beraman, uyda o'tkazaman, ko'chaga chiqarmayman." Yo'q, sport bilan shug'ullanishni rag'batlantirish kerak, bu tavsiya etiladi. Albatta, agar bolada og'ir bir tug'ma yurak nuqsoni bo'lmasa, azgina harakatda ko'karib, qansirab ketib qolmasa, albatta, agar qanaqasi sog'lig'i ko'tarsa, sport bilan shug'ullanish kerak. Suzish, velosiped uchish, yugurish, sakramachot sakrash, tennis kabi sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanishi tavsiya etiladi. Lekin ularga bir majburlash, ularni majburlash ham kerak emas, ularga qo'shimcha yuklama berish ham kerak emas. Yoki sport musobaqalarida qatnashish ham tavsiya etilmaydi. Professional bu sport bilan professional shug'ullanish ham tavsiya etilmaydi. Lekin ularni tiyish ham kerak emas. Chunki sport bilan yengil sport bilan shug'ullanish bolaning immunitetini oshirishga, har tomonlama rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Keyingisi bu medikamentoz davo, ya'ni dori vositalari yordamida davo. Ko'pchilik onalar keladi, shu bolam yuragida teshigi bor ekan, shuni yopib boradigan dori yo'qmi? Dori afsuski yo'q. Unaqa yuragini teshigini yoki yuragidagi nuqsonni to'liq tuzatadigan dorimiz yo'q. Faqatgina ochiq arterial yo'lak deymiz yoki OAP. O'shani endi bola tug'ilganda indomitatsin yoki aspirin yordamida bekitsa bo'ladi. Yoki ba'zi bir ko'k turdagi paroklar bor, nuqsonlar bularni hayot faoliyatini davom ettirish uchun shu ayni ochiq arterial yo'lak ochiq turishi kerak, yopilib qolmasligi kerak. Bu o'zi homiladorlikda bo'ladigan kichkina tomircha tug'ilgandan keyin normalda sog'lom odamlarda yopilib ketadi. Shuni yopilishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bu ham maxsus prostaglandinlar bilan ochiqligi ta'minlab turiladi. Unda nimaga dori vositalar buyuramiz? Nimaga kerak agar davolab olmasa tug'ma yurak nuqsonlarini deyishadi onalarimiz? Bu noto'g'ri fikr. Dori vositalari tug'ma yurak nuqsonlarini to'liq davolab olmasa ham, ularni asorat kelib chiqishini kamaytiradi va ahvolini yaxshilab turadi. Shuning uchun ham dori vositalari agar shifokor tomonidan yozilgan bo'lsa, ularni vaqtida o'z vaqtida ichish tavsiya etiladi. Bu shart, majburiy. Nimaga? Chunki ko'pchilik tug'ma yurak nuqsonlarimizda asorat sifatida yurak yetishmovchiligi yoki o'pka gipertenziyasi deymiz, kichik qonlar orasi bosim oshib ketib qoladi yoki mana shu asoratlarni oldini olish, agar kelib chiqqan bo'lsa davolash uchun dori vositalari buyuramiz yoki operatsiyaga tayyorlaymiz, operativ jarrohlik muolajasiga tayyorlash uchun ham dori vositalari buyuramiz yoki masalan fallotetradasida ko'karish xurujlari, ko'karish qansirash xuruji kuzatiladi, bu xurujlarni kamaytirish uchun dori vositalari buyuramiz. Yoki bolani agar
shu jismoniy rivojlanishdan orqada qolgan bo'lsa quvvatlantiruvchi davo yoki ko'p-ko'p tez-tez kasal bo'lsa immun stimulyatsiya qilamiz, ya'ni immunitetni oshiruvchi davolar shu dori vositalari bilan amalga oshiriladi va bular ham juda ham muhim. Keyingisi endi jarrohlik davosi, kardioxirurgiyada, kardiojarrohlikda tug'ma yurak nuqsonlarini davolash eng asosiy usuli bu jarrohlik davosi hisoblanadi. Jarrohlik davosini ikkita katta guruhga bo'lamiz. Palliativ davo va radikal davo. Nima degani? Ko'pchilik tug'ma yurak nuqsonlari bir bosqichda, ya'ni bitta jarrohlikda davolanadi. Lekin ba'zi bir shunaqa tug'ma yurak nuqsonlari borki, ularni bir bosqichda davolash iloji yo'q. Ular 2, 3, ba'zan 4 bosqichda davolanadi. Ya'ni 4 ta operatsiyani boshdan o'tkazadi bola. Buni oxirgisi 2, 3 bosqichda bo'lsa, 4 bosqichda bo'lsa, oxirgi bosqichi bu radikal davo, ya'ni nuqsonni to'liq bartaraf etishga qaratilgan davo. Ungacha bo'lgan bosqichlari bu palliativ davo deb hisoblanadi. Misol uchun eng ko'p tarqalgan nuqsonlarimizdan biri bu qorinchalar aro to'siq nuqsoni. Agar vaqtida unga shu dori yordamida uni o'pkasida bosim oshib ketishini oldini olmasak, o'pka gipertenziyasi, ya'ni kichik qonasi orasida bosim oshib ketib qoladi. Ana endi uni biz bir bosqichda davolay olmaymiz. Uni birinchi bosqich o'pka arteriyasini toraytiramiz, bu palliativ davo. Undan keyin ikkinchi bosqichda shu qorinchalar aro to'siq nuqsonini bekitamiz. Bu ikkinchi bosqich radikal davo hisoblanadi. Bundan tashqari ko'k parokulida shunt tulaymiz, bloktausik shunt deyiladi. Ya'ni sun'iy qon tomiri yordamida ko'karishni kamaytirishga qaratilgan davo o'tkazamiz yoki glen operatsiyasi deymiz. Bular ham palliativ davoga davoni usullari yoki palliativ davoga misollar hisoblanadi. Radikal davo aytganimizdek, nuqsonni to'liq bartaraf etishga qaratilgan davo. Radikal davo asosan ko'pincha ko'pchilik holatlarda sun'iy qon aylantirish apparatiga ulangan holatda yurakni to'xtatish bilan amalga oshiriladi. Mana ko'rib turibmiz, mana bu sun'iy qon aylantirish apparati yurak to'xtatiladi va jarrohlar tomonidan yurakning ichidagi nuqson bartaraf etiladi. Buning uchun bizga sun'iy qon aylantirish apparati va oksigenator kerak. Bu yurak va o'pka vazifasini shu yurak to'xtagan paytda bajarib turadi. Bu murakkab operatsiya hisoblanadi va bir qancha asoratlar berishi mumkin. Asoratlardan birinchisi, eng yomoni bu o'lim albatta. Hozirgi kunda eng rivojlangan davlatlarda ham kardioxirurgik operatsiyalardan keyin erta o'lim deymiz, keyingi 30 kun davomidagi o'lim 2%dan 4%gacha kuzatilib turibdi. Demak, 2%dan 4%gacha o'lim kuzatilishi mumkin. Undan keyin boshqa asoratlar ham bor, ya'ni qanaqa asoratlar? Masalan, yurakni yetarlicha qonni chiqarib bera olmasligi. Bu yurak urish soni pastligidan bo'lishi mumkin. Yurakning ritm buzilishlari, miokard qisqaruvchanligining buzilishlari, endi yurak miokard qismi kesilgandan keyin ko'pincha kuzatiladi yoki qon hajmini operatsiya paytida qon ko'p yo'qotilsa, qon hajmini kamayish hisobiga yurak organizmi ta'minlab bera oladigan darajada yetarli qonni chiqarib bera olmaydi. Yoki yurak aritmiyalari yoki blokadalari ko'rinishi degan asoratlar kuzatiladi. Bu operatsiyadan keyin yurakni yoki tez urib ketishi, yoki sekin urib ketishi, yoki ritm buzilishlari kabi ko'rinishlarda namoyon bo'ladi. Qon ketish operatsiyadan keyin tez-tez tushirib turadigan asorat. Bunda agar xirurg jarroh tomonidan qon ketishi ko'p deb hisoblansa, qayta operatsiyaga olib, qon ketayotgan manba topib to'xtatiladi. Undan keyin yurak tamponadasi, bu yurakning shu operatsiya davomida kesilgan joylaridan qon ketib, yurakni o'rab turadigan xaltaning ichiga qon to'lib qolib, yurakni urishiga to'sqinlik qiladi. Bu yurak tamponadasi deymiz, kam uchraydi nisbatan. Undan keyin o'pka gipertenziv krizi deymiz. Bu agar shu aytganimizdek kichik qon aylanish doirasida bosim oshib ketgan bo'lsa va u bir etapda, bir bosqichda operatsiya qilinib, radikal davo amalga oshirilsa, unda o'pka gipertenziv krizi kuzatiladi bu bemorlarda. Shu xansirash, ko'karish kabi, saturatsiya pasayishi kabi ko'rinishlar namoyon bo'ladi. Undan keyin yurak to'xtashi, operatsiyadan keyin erta davrda shu reanimatsiya sharoitida yurak to'xtatiladi. Bunda yurak to'xtab qolishi mumkin. Bunda birlamchi reanimatsiya o'tkaziladi va yurak qayta ishga tushirishga harakat qilinadi. Og'ir asorat, og'ir. Undan keyin o'pka disfunksiyalari, ya'ni funksiyasi buzilishi yoki laringospazm, bronxospazm ko'rinishidagi nafas olishi buzilishi ko'rinishlaridagi asoratlar ham kuzatilib turadi. Undan keyin buyrak yetishmovchiligi. Bu ko'pincha arterial bosim past bo'lganda buyrakdan sidik ajralish kamayadi va qonda
Мочевине креатинин деген mahsulotlar, zararlı mahsulotlar ko'payib ketib qoladi. Bunda o'sha buyrak yetishmovchiligi shunaqa ko'rinishda namoyon bo'ladi. Keyin infeksion asoratlar, qanchalik operatsion maydonimiz steril bo'lishiga harakat qilmasak ham, havodagi yoki boshqa bakteriyalar qonga tushib, operatsiya maydoniga tushib, infeksion asoratlarga olib kelishi mumkin. Bu o'sha operatsiyadan keyin isitma ko'tarilishi yoki yiringlash, og'ir holatda yiringlash ko'rinishlari namoyon bo'ladi, lekin oxirgi paytda sterillik sharoitiga ko'p e'tibor berilganligi va antibiotiklarning rivojlanganligi sababli juda ham kam uchraydi infeksion asoratlar. Undan keyin markaziy nerv tizimi buzilishlari. Markaziy nerv tizimi operatsiya ichi va operatsiyadan keyingi asoratlar bo'lishi mumkin, ko'rinishda bo'lishi mumkin. Oddiy buzilishlardan og'ir buzilishlargacha har xil ko'rinishlarda namoyon bo'ladi. Hattoki eng og'iri o'sha dekartikatsiya deymiz, miyani po'stloq qavatining o'limi kabi ko'rinishda ham namoyon bo'lishi mumkin. Bu vegetatsiya holatiga o'tib qoladi bemor, ya'ni o'ylash, fikrlash, gapirish boshqa xususiyatlarni yo'qotib qo'yadi. Undan keyin pnevmotoriks, gidrotoriks degan ko'rinishlarda, ya'ni o'pkani plevra bo'shlig'ida havo yoki suyuqlik yig'ilish ko'rinishlarida ham asorat berishi mumkin. Bu sanagan asoratlarimiz barchasi operatsiyadan keyin uchrashi mumkin bo'lgan asoratlar va ko'pchiligi reanimatsiya sharoitida yoki reanimatsiyadan keyin shu bo'limda yotganda bemorlarda kuzatilsa agar davolanadi. Davolanib, to'xtatilishi mumkin bo'lgan asoratlar hisoblanadi. Endi kam invaziv usullar. Invaziv degani shu kam invaziv usullar degani, demak bemorni biz klassik usulda hozir ko'rdik. Yurak to'xtatilib, katta qilib, ko'krak qafasidan kesib ochib, yurak ochiladi. Bu asosiy klassik usulimiz. Kam invaziv usullarda shu kesishda oldini oladi va teri kesishi nisbatan kam kuzatilgani uchun kam invaziv usullik deyiladi. Bu birinchisi transkateter usulda nuqsonni berkitish. Oldingi shu tayyorlagan materiallarimizda agar ko'rgan bo'lsangiz, yurak kateterizatsiyasi usuli haqida to'xtalardik. Bu tashxislash usuli edi. Yuragiga shu son tomiri, son venasidan yoki son arteriyasidan kirib, yurakka borib, kateter yordamida yurakning gemodinamikasini o'rganishga qaratilgan tashxislash edi. Endi shu usulni bevosita davomli hisoblanadi. Bu usul, ya'ni endi davolash usuli. Bunda ham shu ko'pincha son venasidan kiriladi kateter va mana bo'lmachalarni to'siq nuqsonni kuzatishimiz mumkin. Mana kateter yordamida o'tilib, maxsus okluder degan buyumimiz bilan bu nuqson bekitiladi. Bu kabi davolash usuli bo'lmachalarni to'siq nuqsonida, ochiq arterial yo'lakda, qorinchalarni to'siq nuqsonida amalga oshirilishi mumkin. Amalga oshiriladi, lekin barcha shu nuqsonlarda ham amalga oshirish mumkin degani emas. Ya'ni buni ham o'zgarish ko'rsatmalari va qarshi ko'rsatmalari mavjud. Bu shu nuqsonni o'lchami, uni joylashgan joyi, chegaralarini holati va boshqalarga e'tibor bergan holatda amalga oshiriladi. Albatta, asoratlar nisbatan kam beradi, chunki yurak to'xtatilmaydi, yurak kesib ochilmaydi. Keyingi usulimiz torakoskopiya usulida nuqsonni bartaraf etish. Bunda yurak teri katta qilib kesilib, suyaklar kesilib, yurak ochilmaydi-da, maxsus teshiklar ochilib, bu teshiklardan uskunala kiritilib, operatsiya amalga oshiriladi. Bu yerda mana kamera kiritiladi, ikkita kiritilib, qo'l kiritilib, operatsiya amalga oshiramiz. Bu usul yordam, bu usul ham kamroq asoratlar beradi. Bu lekin bunda ham yurak to'xtatiladi. Yurak to'xtatilib amalga oshiriladi. Ochiq arterial yo'lak va DMPP yoki bo'lmachalarni to'siq nuqsoni shu usul bilan davolanish mumkin. Yurak to'xtatiladi, amalga oshiriladi va sekin chiqib ketib, mana shu joy teshiklarni o'zi tikib qo'yiladi. Bu ham estetik jihatdan, ya'ni shiram qolish jihatdan foydali, ham katta kesma amalga oshirilmagani uchun infeksion asoratlarni kamroq namoyon bo'lishiga olib keladi. Undan keyin eng rivojlangan, eng zamonaviy usullarimizdan biri bu robot texnologiyasi yoki Da Vinci uskunasi yordamida nuqsonlarni davolash. Bunda mana bunaqa Da Vinci uskunasi yordamida bu operatsiya amalga oshiriladi. Shunaqa teshiklar amalga oshirilib, robotni, ya'ni Da Vinci'ni qo'llari, maxsus qo'llari kiritiladi organizm ichiga va jarroh mana bunaqa kompyuterda, konsolda o'tirib, operatsiyani amalga oshiradi. Bu fantastik emas. Bu hozirgi kunda rivojlangan davlatlarda, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Buyuk Britaniyada amalga oshirilyapti va ko'pincha shu bo'lmachalarni to'siq nuqsoni bu usul bilan davolangan haqida bir qancha ilmiy adabiyotlar mavjud. Lekin bu usul
Ha, hozircha ham kamchiliklarga ega. Bu hozircha faqatgina yosh katta bolalarda yoki katta odamlarda amalga oshirilyapti. Boshqa og'ir turdagi tug'ma yurak nuqsonlarini amalga oshirish hali imkoni mavjud emas bu usulda, lekin kelajakda bularni ham amalga oshirish imkoniyatlari haqida ma'lumotlar bor. Shunaqa tendensiya hozir shu tarafga qarab ketyapti. Bugungi tayyorlagan materialimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kuzatib boringlar.